loyiha bosh hamkori Attaqvo kitoblar do'koni. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Muhammad ismini kim qo'ygan? Bobasi qo'ygan. Muhammad ismi? Amaklar. Tug'ilishdan oldin qo'yilgan deb eshitardim. Kim tomonidan? O'zi ism bilan tug'ilgan. Variantlar bor. Bobosi Abdulmutlar. Adasi qo'ygan. Bobolari adashmasam. Tushlarida ko'rganlar, bobolari qo'yganlar. Bobosi qo'ydi. Esimda bor edi, lekin hozir eslolmayapman. Qandaydir tur ichida turibdi. Shu to'g'risida men javob bera olmayman deb turibdi. Bobosi, bobolari. Ha, bobolar. Bobolari. Bobolari. Bobolar. Javob beradi. Alloh tomonidan ko'ngliga solingan bobolari. Bobolari. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Muhammad ismini bobolari Abdulmuttolib qo'ygan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga birinchi bo'lib iymon keltirgan yosh bola kim? Chaqaloq. Yo'q, bilmadim. Bilmam. Variant yo'qmi? Hazreti Ali. Ali. Eslolmadim. Yosh bola? Birinchi bo'lib iymon keltirgan. Uni ham javob bera olmayman. Biladigan narsamiz esimdan chiqib ketdi. Nima aynan? Hazrat Ali. Xotin nima qo'ydiki? Bir bola qo'ydiki bir? Ali. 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 Hazrat Ali. Ali. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga birinchi bo'lib iymon keltirgan yosh bola Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan 6 oy o'tib vafot etgan qizlarining ismi. Yaxshi loyiha ekan, eslatib turadi. Attaqvo kitoblar do'koni tomonidan ushbu kitobni qabul qildim. Mayli. Loyiha haqidagi fikrlaringiz nima? Judayam yaxshi. Yo'q, yo'q. Bilmadim. Hozir esimga kelmayapti, hayajon. Fatima. Fatima onamiz. Hamkorimiz Attaqvo kitoblar do'koni tomonidan. Yurtimiz tinch bo'lsin. Sog'lik, tinchlik bo'lsin. Sizlarga ham rahmat. Ishlaringizga omad. Fatima xola. Bu savolga qo'yib bergan savollar. Juda to'g'ri savol qo'yibsizlar. Fatima. Hamkorimiz Attaqvo kitoblar do'koni tomonidan kitobni qabul qilib olasiz. Rahmat. Juda yaxshi. Chunki odamlarni ishdan chiqargani istatasiz. Yo'q, javob beraman. Uzr. Loyiha yaxshi. Bu kerakli hammaga. Odamlar bilishi kerak bunday narsalarni. Muvaffaqiyatimiz ko'p tilga olinadi. Attaqvo kitoblar do'koni tomonidan ushbu kitob sizga. Bunisi esa sizga. Fatima aya. Fatima aya. Attaqvo kitoblar do'koni tomonidan ushbu kitobni taqdim etamiz. Yaxshi, buni davom ettirish kerak, yanada rivojlantirish kerak. Sizlar Fatima. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan 6 oy o'tib vafot etgan qizlari Hazrat Fatima radhiyallohu anhu. Hijriy taqvim bo'yicha oylar ketma-ketligini sanab bering. Shabvon, Ramazon oyi, Rajab oyi, endi qaysi bir Aziz oyi? Yo'q. Tartib bilan ayta olmayman. Mavlud oyi, Muharram. Safar, Muharram oyi, Safar oyi, Rabiyal avval, Rabiyal oxir, Jumatul avval, Jumatul oxir. Mavlid soniy.
Ramazon oyi. Shavval oyi. Qurban oyi. Uni oldin ikkita oy qolib ketdi yana. Shavval oyi, Ramazon oyi. Chalg'ib turamiz. Shavval oyi. Chalg'ib turamiz, iltimos. Shavval oyi. Bundan oldin Rajab oyi. Rajab oyi. Yana bitta oy. Yo, Zulhijja qurban oyi. Va oxirida keladi. Rajab oyi. Kimga Rajab oyi demoqchi? Shaban oyi. Shaban oyi endi keladi Shavvaldan keyin endi. Yana ikkita qoldi. Eng oxirgi kitob. Zulhijja, Zulqa'da. Shamoilun Mustafa degan kitobni qabul qilib yaxshi. Ijobiy. Aytkil. Amerikaning tarovati bor. Manzarasi bilan ajralar Parij, lekin O'zbekiston o'zgacha, o'zbek xalqi o'zgacha. Sizlarning ijodlaringa, ishlaringa, oilalaringa muvaffaqiyatlar tilaymiz. Yutuqlaring bundan ham ko'proq bo'lsin. Hijriy taqvim bo'yicha oylar ketma-ketligi: Muharram, Safar, Rabiul Avval, Rabiul Sani, Jumadul Avval, Jumadul Sani, Rajab, Shabon, Ramazon, Shavval, Zulqa'da, Zulhijja. Loyiha davomidagi savollar Abdulazim Ziyoviddinning Siz payg'ambarni ko'rganmisiz kitobidan olingan.